Favqulodda vaziyatlarda muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi doirasida Navoiy viloyati Zarafshon shahri favqulodda vaziyatlar bo'limi tashabbusi bilan qutqaruvchilarning mahoratlarini yanada oshirish, hamkor tashkilotlarning harakatlarini muvofiqlashtirish, ularda favqulodda vaziyatlarga ko'nikma hosil qilish maqsadida kelib chiqishi mumkin bo'lgan tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda holatlarning oldini olish va oqibatlarini bartaraf etishga qaratilgan maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Mashq avvalida mutaxassislar tomonidan tabiiy va texnogen tusdagi kelib chiqqan turli xildagi favqulodda vaziyatlar, ularning oqibatlari va sabablari haqida ma'lumotlar berib o'tildi. Shartli ravishda obyektda zilzila sodir bo'lganidan keyin ishchi va xizmatchilarni xavfsiz joyga olib chiqish, yong'inni o'chirish hamda jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha tezkor harakatlar amalga oshirildi. O'quv mashg'uloti yakunida bajarilgan ishlar muhokama qilinib, yo'l qo'yilgan kamchiliklar aytib o'tildi. Shuningdek, kelgusida kelib chiqishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish va uning oqibatlarini bartaraf etish borasida muhim vazifalar belgilab olindi.